Rostdan mani qayerdan taniysiz? Men Nozimaman. Nozi. Nima? Rostdan Nozimamisiz? Ha, ha. Gullar mengami? Gullar mengami deyman. Ha. Ay, rahmat. Ha, mayli men Juda ham chiroyli ekan. Aylanamizmi? Ha? Aylanamizmi? Yuring, yura qoling. Ismim Nozima. O'tgan yil o'qishni bitirgandim. Voy, suv sachrab ketdi. Qayerdasiz? Kelyapsizmi? Ha, yuringchi. Katta bitirdim, nima qildim? Ha, men oshpazlik fakultetini bitirganman. Ana.